O'rtoqlar, qo'linglarga telefonni olinglar, kamerasini yoqinglar. Mana shundoq qulog'inglarni rasmga tushiringlar. Ha, quloq ichini aynan rasmga tushirib turinglar. Man ungacha sizlarga bitta narsa haqida gapirib beraman. Demak, aksariyat ayollarimizda mana shu 12-13 yillik tajribamda kuzatamanki, quloq ichida mana shu holatlar kuzatiladi. Siz ham rasmingizga qarang endi. Shu holatlar bor bo'lsa, man bugun sizga buni yechimini beraman. Birinchidan, bu albatta fiziologik holat, organizmni ichki har xil kasalliklari yoki qanaqadir гормональный buzilishlar yoki o'sha себовыделение, ya'ni yog' ajralishini aktivligidan, kuchliligidan bu narsalar quloqda paydo bo'ladi. Lekin nimagadir hech kim bunga e'tibor bermaydi. Buni esa sizni yoningizda turgan sizni suhbatdoshingiz judayam yaxshi ko'rishi mumkin. Siz ko'rmaysiz, lekin suhbatdoshingiz yaxshigina ko'rib, bundan albatta ko'ngli aynishi mumkin. Xafa bo'lmanglar, o'rtoqlar. Yuzingizni yuvasiz, har xil умывалка lar, энзим lar qilasiz, lekin qulog'ingizga e'tibor bermaysiz. Nima qilish kerak? Zo'r yechimi. Har xil quloq kovlaydigan cho'plar bilan quloqlarni kovlamaymiz. Bu zararli, o'rtoqlar, mumkin emas. Kosmetologlar ham quloq ichini har xil temir ложка lar bilan tozalashi mumkin emas, esinglarda tutinglar. Tozalashadi, lekin mumkin emas. Ko'p holatlarda quloq pardasi yirtib yuborilgan. Mana shu ложка lar bilan tozalash oqibatida. Shuning uchun kosmetologlarda quloq tozalatish mumkin emas. Qo'l bilan tozalash iloji yo'q. В любом случае ложка bilan tozalash kerak, bu esa zararli. Demak, bitta kichkinagina idish olamiz. Yuz yuvadigan o'zingizda bori yuz yuvadigan умывалка ngizdan ozgina solasiz. Sizga enzim kerak bo'ladi. Энзимный pudra. Bori o'zingizda, bizdan sotib oling, mana shu zo'ri demayman, o'rtoqlar. Faqat sizlarga man retsept beraman. Aralashtirasizlar va sizlarga eng kerakli narsa стерильный mana shunaqa bint. Qo'limizga buni yaxshilab o'rab olamiz. Va mana bu narsani aralashtiramiz. Yaxshilab aralashtirdik. Ikkinchi qulog'imizga ham qolishi kerak. Mana hamma yog'ini qilamiz. Ho'l bo'lib suv oqib yotishi kerak emas, quloqni ichiga ko'pirib bu suv bo'lib kirib ketishi kerak emas. Demak, mana shu bilan quloq ichini yaxshilab yuvamiz. Ichkarisini emas, o'rtoqlar. Aynan mana shu joylarini, перепонка ko'rinib turadigan joylarini yaxshilab artamiz. Bosibroq artinglar, o'sha черный точка lar ichidan ozgina chiqishni boshlaydi enzim bilan умывалка ni hisobiga. Bir daqiqaga uzog'i qo'yinglar. Surib-surib yaxshilab bir daqiqaga uzog'i qo'yinglar va yana yangi bint bilan bu bintni ho'llab turib yaxshilab artib olamiz. To'ldirib suvga yuvmaymiz, chunki ko'pirib ketadi ichkari, o'rtoqlar. Artib olamiz yaxshilab ho'llab-ho'llab bintni. Qarabsizlarki, qulog'inglar ham идеальный, top-toza, yuzinglarga o'xshab yaltirab turadi. Quloqqa ham e'tibor berishni unutmanglar, o'rtoqlar. Sog' salomat bo'linglar.